Uyimdagi erkaklar hammang hammomga bir itta ishqalab cho'miltirib qo'yaychi. Qani erkak ullarim, qani? Ikkita. Uchinchisi qayerdan keldi? Sen qayerga? Cho'milgani? Boringdan ko'ra singlingni cho'miltir. Men uni cho'miltirmayman. Dada, opam cho'miltirmasin, qo'li rosa qattiq. Opa emas, aka bola, tushundingmi? Cho'milaman. Beting qatib erkaklashmay yurgin, yo'qol. Dada, menga ko'proq non to'g'rab bering. Bo'ldi, Shahlobek, mana ustiga sho'rva keladi. Bosib bosib ichib olinglar, xo'pmi? Endi tezroq ovqatlaning denglar, bo'lmasa svet o'chib qol. Deyishga ham ulgurmadim, a? O'zizman. Dada, hayvonchalarni o'xshatib bering. Ha degani kelib qolibdi. Men emas, men emas, sen. Sen, Sen, sen. sen qilgan. Baxti, Baxti. Yo'q, sen, sen, mana, yo'q, sen, sen, sen. Men pup qildim. Nima bu nashatinli spirtmi? Qaysi biringni ichingda it o'lgan? Eshikni och, svet o'lsa bang'illab ketadi.